Assalomu alaykum. Efirda studiya 24. Davlatning ertangi kuni yoshlarning qay darajada bilimli ekani bilan bevosita bog'liqdir. Shuning uchun ham ta'lim tizimini rivojlantirish masalasiga barcha davlatlarda eng muhim vazifa sifatida qaraladi, xususan O'zbekistonda ham. Bunda maktabgacha va maktab ta'limi to'liq davlat nazoratida, uning kafolatlari ostida bo'lishi shart. Shu bilan birga sohani ham umumiy ham ixtisoslashtirilgan tarzda rivojlantirishga hozirgi zamonning o'zida ehtiyoj sezilmoqda. Biz ayni shu mavzuda muloqot qilish uchun studiyamizga ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi direktori Alisher Ubiyevni taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Assalom. Alisher aka, studiyamizda xush ko'rdik. Bilasizmi, kadrlar tayyorlash masalasi hamisha davlatning asosiy siyosatining asosiy yo'nalishlaridan biri sifatida qaraladi. Chunki bugun qanday ta'lim berilsa, ertaga bu sohalarning taraqqiyotiga xizmat qiladi. Shu bois ham bunga e'tiborning ahamiyati har doimgidan qaraganda yuqori hisoblanadi va yangi O'zbekiston 2030 O'zbekistonning 2030 strategiyasida ham o'sha ta'limga alohida e'tibor qaratilgan va sohada yangi maktablar qurilyapti. O'sha siz bilan bugun suhbat davomida gaplashadiganimiz ixtisoslashtirilgan maktablar tizimi yaratildi, umuman prezident maktablari faoliyati yo'lga qo'yildi. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, bugun siz faoliyat yuritayotgan o'sha ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi faoliyatiga haqida dastlab ma'lumot bersangiz, qancha maktab faoliyat yuritadi, umuman tizim qanday tashkil qilingan, xalqaro hamkorlik deymizmi, ta'lim tizimi qanday yo'lga qo'yilgan, o'sha baholash mezonlari qanday bo'ladi, dastlab shular haqida ma'lumot bersangiz, marhamat. Xabaringiz bor, ixtisoslashgan ta'lim muassasalari tizimi 2019 yildan buyon faoliyat yuritadi. Dastavval prezident maktablari yaratildi. Hududimizda 4 ta prezident maktabi yaratilib, bosqichma-bosqich ular har bitta hududda 14 taga yetdi va bularning andozasini olish va bularni andozasini boshqa umumta'lim maktablariga tatbiq qilish va hududlarda har bitta tumanda yangi bir prezident maktablarining standartlari asosida maktablar tashkil qilish borasida prezidentimizning 106 sonli 2022 yili farmoni tashkil qilindi va bunda tizimda ixtisoslashtirilgan maktablar ham paydo bo'lishi boshladi. Hozirgi kunda tizimimizda 205 ta maktabimiz bor. Bulardan 14 tasi prezident maktabi, 9 tasi ijod maktabi va 182 tasi ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatlar hisoblanadi. Bundan tashqari tizimimizda malakalarni oshirish mahorat markazimiz va Yangi O'zbekiston nomli universitetimiz ham mavjud. Bu tizimda o'sha so'zimning boshida aytib o'tganimdek, prezident maktablarining yaratilishi bu ta'lim tizimimizga juda ham katta bir turtki bo'ldi. Bu xalqaro o'ziga xos lokomotiv vazifasini bajarish aytilgan edi. Xuddi shunaqa, bu tizim orqali bu maktablarimizni xalqaro akkreditatsiyalardan o'tkazish, birinma-ketin xalqaro tan olingan tashkilotlar bu akkreditatsiyasini o'tkazishi bu maktab bizga juda ham katta yangilik bo'ldi va bu yangilikning ijobiy bu tajribalarimizni bo'lishish maqsadida bu tizimimizda har bitta tumanda ixtisoslashtirilgan maktab tashkil qilinishi va bunda prezident maktabidan olgan bu ijobiy tajribalarimiz, dasturlarimizni bu maktabimizda mahalliylashtirgan holda. Bu esa o'z navbatida umumta'lim maktablariga har bitta tumanda namuna sifatida yaratildi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ushbu o'quv yildan hattoki ixtisoslashtirilgan maktablar va prezident maktablaridagi yangi baholash metodikasi, yangi baholash tizimi umumta'lim maktablarga ham tatbiq qildi. Xususan umumta'lim maktabning ushbu o'quv yilida 500 ta maktab tanlab olinib, bunda yangi baholash tizimi joriy qilindi. Keyingi o'quv yildan esa 1000 ta yana qo'shimcha maktabga tatbiq qilish va bu 2030gacha barcha tizimdagi 10000 dan oshiq umumta'lim maktablarga bu yangi baholash tizimini va yangi o'qish metodologiyasini tatbiq qilishi ko'zda tutilgan. Umuman olganda hozir 200 dan oshiq bo'lsa katta bir bilim maskanlarida bu. Bilasizmi, bu o'sha aynan ertangi kunimizni belgilaydigan kadrlarni yetishtirib chiqazadigan o'sha sohalar, tarmoqlar uchun yetuk mutaxassislarni yetishtirib chiqazadigan bu katta bir dargoh hisoblanadi va uni boshqarish ham oson bo'lmasa kerak. Shu aytib o'tganingizdek, bu o'sha mamlakatimizda yetakchi aynan mana shu yerda to'plangan tajribani boshqacha, ya'ni umumta'lim maktablarida ham qo'llash hozir aytib o'tganingizdek
bosqichlar jarayonlari kechayotgan ekan va kuni kecha o'sha davlatimiz rahbari huzurida bo'lib o'tgan taqdimot, aynan maktabgacha va maktab ta'limini yo'nalishi bo'yicha bo'lib o'tgan taqdimotda ham aynan o'sha ta'kidlandiki, o'tgan yillardagi tajriba va hayotning o'zi o'sha talabdan kelib chiqib, aynan ixtisoslashtirilgan maktablar tizimida yangi liklar bo'ladi, yangi tizim ishlaydi bundan keyin deya qayd etdi. Bunda nimalar nazarda tutilyapti, nimalar kutyapti oldinda aynan mazkur sohada, mazkur tizimda bizni? Xabaringiz bor, respublikamiz bo'yicha 208 ta tuman va shahar mavjud. Bu har birta tuman shaharda hozirgi kunda 182 tagina maktabimiz mavjud bo'lgan bo'lsa, ixtisoslashtirilgan maktab. Ularning sonini yildan yilga oshirib borish topshiriqlari ham bo'ldi. Bunda o'sha hali ixtisoslashtirilgan maktab tashkil qilinmagan tumanlarda bu maktabni yaratish vazifasi qo'yildi. Bu esa albatta ushbu tumandagi lokomotiv maktab sifatida bundan andoza olib, yangi baholash tizimiga o'rgatadigan bir nafaqat maktab. Bu o'sha yerdagi pedagoglarning malakasini oshiradigan bir markaz sifatida ham faoliyati yuritadi. Buning ketma-ketlikda buning sonini oshirish haqida gap bordi bu yerda. Bundan tashqari ushbu maktablarimizdagi tajribalarni o'rgangan holda buni yana ham o'sha tizimga tatbiq qilish, buning sifatini yanada oshirish maqsadida bir qancha vazifalar belgilab berishdi. Jumladan tizimimizdagi o'sha maktablarda fan kengashini tashkil qilish topshirig'i bo'ldi. Bundan nima narsa nazarda tutiladi? Xabaringiz bor, prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarga nafaqat o'quvchilar tanlov asosida qabul qilinadi, balki u yerdagi administratsiyasidan boshlab, o'sha ma'muriyatidan boshlab o'qituvchilarigacha har xil tanlov imtihonlardan bosqichma-bosqich o'tib tanlab olinadi. Shuning uchun ham tizimimizdagi hozirgi ko'klam o'zi saralab olinadi. Ha, 7000 dan oshiq o'qituvchi faoliyat yuritadigan bo'lsa, ulardan 84% dan oshig'i bu oliy toifali o'qituvchilar hisoblanadi. Ulardan hozirgi kunda bu 61% dan oshig'ida bu har xil milliy va sertifikatlar, til bilish sertifikatlari bor 41% da. Bu o'qituvchilar saralangan o'qituvchilar bu maktabimizda faoliyat yuritadi. Demakki, bularning orasida ham o'zi saralangan o'qituvchilarning orasida, bularning orasida har xil olimpiadalar tashkil qilinishi bizda bu test rejimida bo'lib o'tdi. Sinov tariqasida amalga oshirdik, ya'ni tizimimizdagi o'qituvchilarning orasida olimpiadalar tashkil qilindi va bu olimpiadaning g'oliblarini taqdirlashdan tashqari ulardan eng yuqori 10 tasini fan kengash a'zolikka tashkil qilishini nazarda tutilyapti. Bunda nima narsa bunga e'tibor, bu fan kengashini tashkil qilishdagi asosiy maqsad bu iqtidorli o'qituvchilarimizni bir joyga jamlab, ularning malakasini xalqaro darajadagi o'qituvchilarga tenglashtirib, ularning malakasini xorijdagi oliy ta'limlarda qisqa muddatli kurslarda malakasini oshirib va bular esa o'z navbatida o'quvchilarimizga va qolgan tizimdagi o'qituvchilarga bir lokomotiv o'qituvchi vazifasini bajaradi bu yerda. Ular o'sha olimpiadaga tayyorlov savollarini tuzish, undan tashqari dasturlarga qo'shimcha tizimdagi maktab dasturlarimizga qo'shimchalar, ularga o'zgartirishlar, o'zlarining takliflarini ishlab chiqarishda ham ushbu fan kengashi a'zolari tomonidan amalga oshiradi va bu fan kengashi a'zolariga bu kirgan o'qituvchilarga bu rag'batlantirish sifatida ularga albatta qo'shimcha bir rag'batlantirishlar ham ko'zda tutilgan va bu a'zolikni o'zini saqlab qolish uchun har yili o'sha imtihonlardan saralab o'tishiga to'g'ri keladi. Albatta, bu yerda joiz aytganingizdek, muntazam bo'lish uchun ham o'zini ustida ishlash talab etilar ekan va shundan so'ng aynan mazkur taqdimotda Myunxen universiteti bilan hamkorlik masalasiga ham alohida to'xtalindi. Qanday rejalar, qanday loyihalar amalga oshirilishi ko'zda tutilyapti? Xabaringiz bor,
tizimimizda o'sha ixtisoslashtirilgan maktablarni yaratganda tizimimizda 3 ta tayanch maktabimiz bor. Bu Muhammad al-Xorazmiy nomidagi ixtisoslashtirilgan maktab. Bunda matematika, informatika fanlariga ixtisoslashgan bo'lsa, tizimimizda Ibn Sino nomidagi ixtisoslashtirilgan maktabimiz ham bor. Bunda tabiiy fanlarga, ya'ni kimyo, biologiyaga yo'naltirilgan tayanch maktab hisoblanadi. Bu maktablarning dasturi hududdagi ixtisoslashtirilgan maktablarda tabiiy va aniq yo'nalishdagi maktablar tashkil qilindi. Bundan tashqari tizimimizda Mirzo Ulug'bek nomidagi ixtisoslashtirilgan maktab ham bor. Bunda fizika va astronomiyaga yo'naltirilgan maktab. Ushbu maktabning tizimini yanada jozibadorligini oshirish, xalqaro maktablar tizimiga kiritish maqsadida yangi O'zbekiston universitetimizning bu tajribalarini bo'lishish va ushbu universitetning maktabi sifatida tajriba sinov tariqasida Mirzo Ulug'bek maktabini tanladik. Bunda o'sha yangi O'zbekiston universitetining asosiy hamkoridan biri bu München Texnika universiteti hisoblanadi Germaniyaning. Ushbu universitet orqali kelishuvlar amalga oshirildi va maktabimizga dasturlar ishlab chiqadigan bo'ldi. Bunda 7-sinfdan 11-sinfgacha olib boriladigan maktabda 2 bosqichli bo'ladi. Ya'ni 7, 8, 9-sinfda 1-chi bosqich bu asosiy fanlar, fizika, bu informatika fanlari, matematika fanlari chuqurlashtirib o'qitiladi va 2-chi bosqich 10-11-sinfda esa asosiy muhandislik fanlarining asosi o'rgatiladi. Bunda bu bunda hattoki bunda o'quvchilarimizning o'sha yangi O'zbekiston universitetining 1-chi bosqich dasturlari, ya'ni foundation deb aytamiz xorijda buni, shu 1-chi bosqich dasturlari kredit model tizimida 10-11-sinfda bo'lib o'qitiladi. Ya'ni darsdan tashqari ushbu universitetning 1-chi bosqich dasturlarini o'qishi mumkin bo'ladi va bu dasturlarni muvaffaqiyatli bitirgan o'quvchilarimiz esa kelajakda ushbu universitetimizning 2-chi kurs talabasiga qabul qilinishi ko'zda tutilgan. Bu esa bu tizimimizdagi juda ham katta yangilik hisoblanadi. Bu xorijda bu bunaqa tajriba allaqachon bor. O'sha qaysidir miqdordagi sinflarni tugatib, qaysidir imtihonlarga o'tgan o'quvchilar foundation kursini o'qimasdan, ya'ni asosiy bakalavrlik 3 yillik bakalavrlik dasturini o'qish imkoniyati bo'ladi. Bu muhandislik dasturiga qiziquvchilikni oshirishga ham bu maktab amalga oshadi va bundagi barcha tajribalarimizni o'rgangan holda buni takomillashtirib kelajakda har bitta hududda xuddi shunaqa maktab filialini tashkil qilishi ko'zda tutilgan. Va ushbu taqdimot yana bir e'tiborli jihati bu aynan mazkur masalada so'z bor edi. Darslarni ingliz tilida o'tish va 14 ta maktabda aynan mana shu tajribani qo'llash haqida gap bo'ldi. Bu qaysi maktablar va qanday ishlaydi bu tizim va qachondan boshlanadi? Va bu ikkinchi tarafi borki, bolalardan qandaydir bir ingliz tilini bilish darajasi talab etiladimi bunda? Bu qanday shu tizim ishlaydi bunda? Xabaringiz bor. Chunki o'z-o'zidan bo'lmaydi bu. Ha, albatta, xabaringiz bor. Bu juda ham katta qadam hisoblanadi. Xabaringiz bor, prezident maktablarida o'sha o'quvchilarimiz 5-sinfdan qabul qilinadi, ya'ni 4-sinf bitiruvchilari. Bunda darslar STEM fanlari, matematika, fizika, kimyo, biologiya, informatika fanlari to'liqonli Cambridge dasturida ingliz tilida olib boriladi. Bu juda ham katta bir shok holatga keladi. Boshlang'ich sinfni bitirib kelgan o'quvchi fanlarni to'liqonli ingliz tilida olib borishi juda ham qiyin. Shuning uchun ham buni o'tish bosqichlari bor, ya'ni birinchi, ikkinchi chorakda ingliz tiliga ko'proq urg'u beriladi, terminlar o'rgatiladi va uchinchi, to'rtinchi chorakdan boshlab esa bolalar o'sha fanlarni chuqur o'zlashtirishi mumkin. Bu tajribamiz juda ham o'zining ijobiy samarasini berdi. Prezident maktabining o'quvchilarining bu yutuqlaridan ko'rishimiz mumkin. Ularning xalqaro
top 100 talik, top 10 talik, hatta ki okuyucularımız Harvard Üniversitesi'nde 100 faizli grant asosida okuşu kabul kılınışı, uşbu tabii ana fanlarını İngiliz dilde toluk düşünüşü ve organışı. İngiliz dili biliş başka. Fanını İngiliz dilde biliş başka. Şunu bundan taşqarı dasturlarını Cambridge'dan toluk onlu. Hiç kanaka kıyınçlıksız en oxirgi dasturlarda ders olup boradı. Hiç kanaka onu mahalleleştirip başka dasturlardan keçikmezden oxirgi materiallarda halkora tan olingan dasturlarda okuyucularımız öz bilim konukmalarını aşır boradı. Bu tecrübelerimizni endi ise ixtisoslaştırılgan maktablarda teşkil kılış közde tutulayapti. Bunda ixtisoslaştırılgan maktablarda haberiniz var. Prezident maktablarda her bir sınıfka 12'den 24'da bola gine her bir maktabke kabul kılınadigan bolsa ixtisoslaştırılgan maktablarda bu paralel sınıfları bundan ko'proq. Bu maktabın sığımından, kuvvatıdan kelip çıkıp bunda 2'de, 3'de, 4'de paralel geçe bu sınıflar tashkil kılınan ve ushbu sınıfta İngiliz tiliga qiziquvchiligi ko'proq yoshlarimizni bir sınıfka toplab boshida tajriba sınıf tariqasida. Bundan tashqari bu yerda mutaxassislarga asosiy bu urg'u mutaxassislarni yetishtirishda. Bunda ya'ni STEM fanlari mahalliy o'qituvchilarimiz kamida B2 derecedeki İngiliz dili biliş konukmasına ege buluş gerek, sertifikatına ege buluş gerek. Bunda bizde ixtisoslaştırılgan maktab tizimimizde okutucularga 100%lik arqali rag'batlantirish, İngiliz dilini bilgani uchun qo'shimcha rag'batlantirishdan tashqari, yana İngiliz darsini İngiliz tilida o'taladigan o'qituvchilarni yana qo'shimcha rag'batlantirish ko'zda tutiladi. Bu esa albatta tizimdagi o'sha maktablarimizda bu dasturlar, Cambridge dasturlaridan to'g'ridan to'g'ri xuddi prezident maktabi kabi o'qitish amaliyotini yo'lga qo'yadi. Bunda esa nafaqat o'quvchilarimiz bu fanda o'qitishi, balki o'qituvchilarimizning ham o'z-o'zidan salohiyati oshadi. Ular ham darslarni ingliz tilida o'tishi, bularda keng imkoniyat yaratiladi. Bu o'zlarining ustida ishlash uchun xorij tajribalarini to'g'ridan to'g'ri hech qanaqa tarjimasiz o'rganishi, o'z-o'zida ishlashi, ilmiy ishlar qilishiga turtki bo'ladi. Va o'z-o'zidan bu tajriba esa boshqa umumta'lim maktablarga ham namuna bo'ladi desek mubolag'a bo'lmaydi. Albatta ushbu o'sha taqdimotda yana bir muhim jihat, hozir biz siz bilan asosan o'sha ixtisoslashtirilgan maktablar haqida gaplashdik. Ana endi ijod maktablari yo'nalishida ham qator yangiliklar bo'lishi aytib o'tildi. Tizimda shu bu o'sha ijod maktablarini o'sha bitiruvchilarning kitoblarini bosmadan chiqazish, umuman ma'naviy yo'nalishda, o'sha madaniy yo'nalishdagi iqtidorlarni rag'batlantirishga qaratilgan qator takliflar. Keling, bular haqida ham batafsil ma'lumot bersak. Xabaringiz bor, tizimimizda 9 ta ijod maktablarimiz bor. Bulardan o'sha Toshkent shahrida Abdulloh Qodiriy, Andijon shahrida Muhammad Yusuf nomli har xil shoir adiblarimizning nomiga yaratilgan ijod maktablarimiz mavjud. Bu maktablar tizimini yanada rivojlantirish maqsadida o'tgan yili o'sha Sirdaryo viloyatida joylashgan Halima Xudoyberdiyev nomli ijod maktabimizga davlatimiz rahbari tashrifida bir qancha vazifalar belgilab berishdi. Bulardan kelib chiqib ushbu ijod maktablar tizimini yanada rivojlantirish uchun bu ko'pgina o'zgartirishlar bo'layapti. Bunda bitiruvchi o'quvchilarimizni hozirdan kasblarga biriktirish uchun har xil bu masalan nashriyot muharriri, dizayneri, tahrirchi, restavrator kabi har xil madaniy meros agentligi, AOK bilan, Madaniyat vazirligi, hattoki televideniya bilan bu topshiriqlar ketgan. Bu yerda o'quvchilarimiz o'zining tajribasini, kelajakda tanlaydigan kasbini ich-ichidan o'rganish uchun bu amaliyot sifatida qo'yilyapti. Bundan tashqari tizimimizda o'sha Cambridge dasturidan namuna olgan holatda tasviriy san'at, musiqa fanlarining negizida san'at, ya'ni buni ingliz tilida art deb aytadi. Bu Cambridge dasturlarida ushbu san'at fanini
qadr qilish yo'lda qo'yiladi. Bundan tashqari ijodkor o'quvchilarimizni boyiga texnologiya fanini o'rniga robototexnika fanlarini ham qo'yish rejalashtirilyapti. Albatta, yana bir masala bu ham muhim, shu fan olimpiadalarini o'tkazish. Bilamiz, so'nggi yillarda fan olimpiadalar soni ham oshdi va ularni orqali rag'batlantirilayotgan yoshlar ham ko'paydi va bu borada shu tizimni yo'lga qo'yish maqsadida shu yangi bir o'quvchilarni fan olimpiadalarga tayyorlash markazini tashkil etish nazarda tutilyapti. Vaqtimiz kam qolyapti. Bu haqida ham ma'lumot yetkazsak. Fan olimpiadalar markazini tashkil qilish ham o'ziga yarasha bir xususiyat hisoblanadi. Xabaringiz bor, 2026-yilda bizda davlatimizda ikkita fan olimpiadasi, xalqaro fan olimpiadasi o'tkazilishi rejalashtirilgan. Bu xalqaro informatika fani va xalqaro kimyo olimpiadasi O'zbekiston mezbon bo'ladi. Bu nufuzli bu, bu esa o'z navbatida hozirdan o'quvchilarimizning salohiyatini oshirish, bular bu olimpiadaga astoydil tayyorlanish maqsadida va tizimimizda yangilik bu fan olimpiadalar markazini tashkil qilish. Bunda bu markaz o'sha so'zimning avvalida aytib o'tganimdek fan kengashlari tashkil qilish, ushbu fan kengashi a'zolari va undan tashqari xorijiy mutaxassislar jalb qilib o'quvchilarimizni xalqaro nufuzli olimpiadalarga tayyorlash uchun yaratilgan hisoblanadi. Ushbu markazimiz va bu kelajakda albatta ushbu olimpiadalar yutuqlarimizni oshiradi. Albatta, ushbu taqdimot yana bir muhim jihat, bu o'sha ya'ni o'quvchilarning bilimini baholashdi, o'sha ya'ni bir xil tizimni joriy qilish, chunki hozir shu ixtisoslashtirilgan xususiy maktablarda yoki shu umumiy ta'lim maktablarida turli xil baholash tizimlari bor. Ularni shuningdek ularni yagona bir tizim sifatida tizimga keltirish, shuningdek maktab bitirish imtihonlarida oliy ta'lim muassasalariga kirish sinovlariga mos fanni tanlash imkoniyatini yaratish bo'yicha ham yangi bir yangiliklar joriy etilishi qayd etib o'tildi. Albatta, bular bilan navbatdagi suhbatlarimizda batafsil ma'lumot yetkazamiz. Bugungi studiyadagi tashrifingiz va bizga bergan ma'lumotlaringiz uchun minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hurmatli tomoshabinlar, siz Studiya 24 dasturini tomosha qildingiz. Bizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz davom etadi.